Xitoydan M Horse brendiga tegishli 16 Pro Max modelimiz yetib keldi. Xotirasi 4 plus 8, 256 GB bo'ladi. Ikkita sim kartada ishlaydi. Garantiyasi 1 oy. Hozir ochib, yoqib, ko'rsatib, ishlatib beramiz. Telefonimizni ko'rinishiga baho berasizlar. 16 Max, natural titan rangi. Yonlari ingichka bo'ladi. Birga bir qilib qo'ygan. Ko'rsanglar bo'ladi. Desert Gold rangi. Yonlari матовый bo'ladi. Biriga bir qilib qo'yishgan. Silver rangi. Telefonimiz ishlashini ko'rsatib beramiz. Mana. Juda ham tez ishlaydi. Hech qanaqa qotishlar yo'q. Kamerasini ham ko'rsatib beramiz. Mana kamerasi. O'zingizlar baho beringlar. Kimga shunaqa telefonlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Abu Saxiy R66 do'koniga kelaverasizlar, kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beramiz.